axir islom tamadduniga beshik bo'lgan ilmu irfon kurtaklari ko'z ochgan bag'rida buyuk daholarni tarbiyalagan muazzam diyor bugun bu o'lkada yana islom ma'rifati taralmoqda yurt egalari din va dunyo fununida jahonga ustoz bo'lgan ajdodlariga munosib vorislarni kamol toptirish uchun tinmay harakat qilmoqda. O'z farzandlarini Qur'oni Karim hidoyatida ulg'aytirmoqda. Alloh taoloning ulug' inoyati ila O'zbekiston xalqining ixlos va muhabbatlari ostida o'tayotgan Respublika Qur'on musobaqasi eng qizg'in pallaga kirib bormoqda. O'z tumanlarida eng yaxshi deb topilgan hofizi Qur'onlar musobaqaning Toshkent shahar bosqichida ishtirok etadilar. G'oliblarni esa Respublika bosqichi kutmoqda. 18-19 mart kunlari poytaxtimizning Navro'z tantanalar saroyida o'tkaziladigan O'zbekiston Qur'on musobaqasining Toshkent shahar bosqichiga aziz Qur'on shaydolarini taklif etamiz. Erkaklar o'rtasidagi musobaqa 18 mart soat 9:00 da, ayollar o'rtasida 19 mart soat 9:00 da boshlanadi. O'xshashi yo'q, tengi yo'q. Olamlar ichra eng yaxshi kalomni eshitishga oshiqing azizlar.